To'ylarga bir hafta qolganda shu klientim cho'ponimni bezab bering deb jo'natdilar. Bir haftada bitirib berishga uncha ko'zim yetmagan bo'lsa ham Allohga tavakkal qilib ishimizni boshladik. Birinchi naqshlarni shunaqa juda tezlikda chizib oldik. Keyin kiyimda u naqshlar qanaqa turishini maslahatlashib oldik va men furnituralarni olgani ketdim. Kelinimiz cho'pon naqshlar tillarangda bo'lishini va chiroqlarda yonib turishini xohladilar. Xuddi shu usulda naqshlar paydo bo'lib qolishini xohlagandim, ammo o'xshamadi va keyin men tikishga o'tdim. Tikish birinchi yenglardan boshladim. Mana bu taxminiy bitkani. Joylarni bir necha marta to'g'irladim, qizil xohlamagan joylarini olib tashlab, yana tillarang qildim. Orada qizim shunaqa injiqliklar qilgandan keyin ulgurolmayman deb o'yladim va narsalarimni ko'tarib qizli uyimga keldim. Farzandlarimga ota-onam qarab turishdi va men shunaqa yoyib, men ishlarimni boshladim. O'sha kuni choyga ham turmasdan juda ham tezlikda tikdim va cho'ponni old tarafini deyarli bitirib oldim. Metrajli toshlarni ham, donali opravali toshlarni ham bittalab tikib chiqdim. Bu ish cho'ponimizni sifatli bo'lishiga va keyinchalik fatida ilinib yoki harakatlanganda toshlari to'kilib ketmasligini kafolatlaydi. Uyga borgandan keyin esa kechasi bilan shunaqa biser va stiklar ruslarini tikib chiqdim.